Assalomu alaykum dostlar, xalayslar, charchilar, yumushlar bo'lyaptimi dostlar? Bugungi obzorimiz Honor X8A bo'ladi. Dostlar, nima uchun bugun bu aynan Honor X8A ni tanladim? Juda ham chiroyli dizaynga ega bo'lgan smartfonimiz hisoblanadi. Qarangizlar, o'zlaringiz baho berasizlar va nihoyat yonib turibdi telefonimiz, qaranglar. Orqa dizayniga bir e'tibor bersangizlar, kamerasi 15 Pro Max'ga o'xshab ketadi va 100 megapiksel kamerasi bor. Kamerasi juda ham chiroyli chiqqan. Orqasi matvi, qo'llaringizda o'qib qolmaydi. Atpechatkasi yonida joylashgan 5000 mAh batareykasi bor. 22.5 Watt bistri zaryadkasi bor. 45 elementni 100% qilib beradi do'stlar. Nima deydi? Gapni qisqa qilib o'tamiz. Apparatikasi 6, pamiyati 128 talik, narxi 15990 rubl bo'lyapti atiga do'stlar. Pastda telefon nomerlari qoldiramiz. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, undan tashqari viberlarimiz ko'p ko'rib turibsizlar. Qanaqa viberlarni obzor qilish kerak bo'lsa, kommentariy yozib qoldirsangizlar, har bir so'ragan telefonlarda albatta obzor qilib o'tamiz. Ko'pchiliklar hozir ketyapti uyga. Vatanga qaytishyapti do'stlar. Sizlarga bilet kerak bo'lsa, albatta aviakassa Pik mobildan foydalanishlaringiz mumkin. Rossiyaning ichiga biletlar kerak bo'lsa, O'zbekiston davlatiga, Qirg'iziston va Tojikiston davlatiga bilet kerak bo'lsa, albatta pastdagi nomerlarga qoldiramiz, murojaat qilishlaringiz mumkin. Arzon va qulay narxda bilet xarid qilishlaringiz mumkin. Hammalaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.